Havo to'lqinlarida Ozodlik radiosi. Assalomu alaykum. Bugun 1-avgust payshanba. Pragadagi studiyada men Hurmat Bobojon va hamkasbim Hasanjon. Bugun dasturimizda O'zbekistonda oliy o'quv yurtlariga test sinovlari bo'lib o'tmoqda. Shpargalka va kallalar yana ish berdi. Chiqyapti hammada qizlar, bolalar, degan kanchilarda telefon. Qozog'istonlik oligarx va muxolifatchi Muxtor Ablyazov Fransiyada qo'lga olindi. Qozog'istonlik faollar Ablyazovni Qozog'istonga yubormaslikni talab qilmoqdalar. Sobiq AQSh josuslik tahlilchisi Edward Snowden Rossiyada 1 yil qolishga ruxsat olishi ortidan Moskvaning Sheremetyevo aeroportini bugun tark etdi. O'zbekistonda psixiatriya tizimi isloq qilinadi. Bosh vazir Mirziyoyev bu haqdagi qarorni imzoladi. Shahrizabzda jazirama issiq suv katta muammo bo'lyapti. Bu haqda Qashqadaryolik Otaxon erkin mikrofonga aytdi. Mana hozir 50 daraja aptob issiqda molga ichishga, masalan mollar, tovuqlar ichishga, yo bo'lsa bir nimalar ichishga, man hech shu matras qiyin bo'ladi arzir. Dastur so'ngida jamiyat va qonun eshittirishi, yordamga muhtoj, jasorat medali sohibi bilan suhbat. Bu Ozodlik radiosi. Avvalgi so'nggi soat xabarlari mikrofon oldida hamkasbim Hasanjon, marhamat. Rahmat, assalomu alaykum. Bugun 1-avgust kuni O'zbekistondagi oliy o'quv yurtlarida test sinovlari o'tkazildi. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, bu yilgi test sinovlarida kamida 480 ming abituriyent ishtirok etgan. Test sinovlari tufayli O'zbekistondagi uyali aloqa operatorlari 1-avgust kuni ertalab soat 8:30 dan 13:30 gacha qo'shimcha aloqa xizmatlari SMS, MMS va mobil internet xizmatlarini o'chirib qo'ydi. Mazkur chora tadbirlar abituriyentlarning sinov payti shpargalkalardan foydalanishi va boshqa soxtakorliklarning oldini olish bilan izohlandi. Biroq WhatsApp dasturi orqali Ozodlikka xabar bergan tinglovchilar abituriyentlar shpargalkalardan bemalol foydalanganini iddao qildi. Rossiyaning Yevrotsement shirkati O'zbekistondagi Ohangaron sement zavodi aksiyalaridagi o'z ulushini 100%ga yetkazmoqchi. Ayni damda Rossiya shirkatining Ohangaron sementdagi hissasi 83.91%ni tashkil etadi. Yevrotsement shirkati Ohangaronda joylashgan yirik sement zavodi aksiyalarining nazorat paketini 2006-yili Gulnora Karimovaga tegishli deb ishonilgan Zeromax kompaniyasidan sotib olgan edi. Ohangaron sement zavodi sement ishlab chiqarish bo'yicha O'zbekistonda 2-o'rinda turadi. Zavod yiliga 1,986,000 tonna sement ishlab chiqarish quvvatiga ega. AQSh Markaziy razvedka boshqarmasining sobiq xodimi advokat Edward Snowden AQSh Markaziy razvedka boshqarmasining sobiq xodimi Edward Snowdenga Rossiya Federatsiyasi migratsiya xizmatining hujjati topshirildi. Buni Snowdenga yuridik yordam ko'rsatayotgan advokat Anatoliy Kucherina ma'lum qildi. Он уехал в безопасное место. Я надеюсь, вы с пониманием отнесетесь к этой информации. U xavfsiz joyga jo'nab ketdi. U mendan sizlarga minnatdorlik bildirishimni iltimos qildi. Uni tushunarsizlar deb o'ylayman, chunki xavfsizlik uning uchun juda muhim masala, dedi advokat Kucherina. Snowden 23 iyun kuni Hong Kongdan uchib kelgandan beri Moskvaning Sheremetyevo aeroporti tranzit hududida yashayotgan edi. Yaqin kunlarda Edward Snowdenga Rossiyada 1 yil davomida vaqtincha yashashga ruxsat beruvchi rasmiy hujjat berilishi kutilmoqda. Qo'shma Shtatlar Snowdenni mamlakat maxsus xizmatlarining elektron kuzatuv dasturlariga oid maxfiy ma'lumotlarni oshkor qilganlikda ayblab, uni qaytarib berishni talab qilmoqda. Washington rasmiylari Snowdenga Rossiyada vaqtincha boshpana berilgani AQSh-Rossiya munosabatlariga salbiy ta'sir qilishi mumkin degan fikrda. Ozodlik radiosidan gapiryapmiz, yangiliklar bilan tanishtirishda davom etamiz. AQSh davlat kotibi Jon Kerri Washington xavfsizlik masalalari bo'yicha Pokiston bilan strategik dialogni qayta boshlayotganini aytdi. Kerri buni Pokiston bosh vazirining milliy xavfsizlik va tashqi ishlar bo'yicha maslahatchisi Sartoj Aziz bilan payshanba kuni Islomobodda o'tkazgan qo'shma matbuot konferensiyasida e'lon qildi. Jon Kerri ikki tomon o'zaro munosabatlardagi og'riqli masalalar yechimini topishiga umid qilayotganini bildirdi.
Jangarilarning Pokiston hududida xavfsiz boshpana topgani, AQShning pilotsiz uchuvchilari Pokiston hududidagi jangarilarni bombardimon qilishi tomonlar o'rtasidagi bahsli muammolar sirasiga kiradi. 2011-yilda AQSh uchuvchi yanglish amalga oshirgan bombardimon oqibatida Pokiston armiyasining 24 askari nobud bo'lgan. Payshanba kuni ertalab Jon Kerri Pokiston bosh vaziri Navoz Sharif bilan uchrashdi. Davlat kotibi Navoz Sharifni kuz faslida AQSh prezidenti Barak Obama bilan uchrashish uchun Vashingtonga taklif qildi. Iroqdagi BMT vakili Georgiy Bustin iyul oyida Iroqda 1057 kishi nobud bo'lganini e'lon qildi. Bu so'nggi 5 yil davomida odam eng ko'p o'ldirilgan oy sifatida qayd etildi. Payshanba kuni BMT vakili Iroqning siyosiy rahbarlarini mantiqsiz qon to'kilishining oldini olish uchun zudlik bilan choralar ko'rishga chaqirdi. 2008-yil aprel oyida Iroqda shiyalar va sunniylar o'rtasida kelib chiqqan mazhablararo zo'ravonlik natijasida 1428 kishi o'ldirilgan. Armiya qo'llab-quvvatlayotgan Misr rahbariyati mamlakat politsiyasiga hokimiyatdan ag'darilgan prezident Muhammad Mursiyning namoyish o'tkazayotgan minglab tarafdorlarini tarqatib yuborishga ruxsat berdi. Chorshanba kuni Misr kabineti politsiyaga o'tgan hafta oxirida 82 kishi o'lgandan keyin namoyishlar o'tkazayotgan Mursi tarafdorlarini tarqatib yuborish haqida buyruq berdi. Kabinet Mursiyning musulmon birodarligi harakati uyushtirayotgan ikkita namoyishni milliy xavfsizlikka tahdid deb qaror chiqargan. Ozodlikda so'nggi soat xabarlar edi. Xabarlar tafsiloti internetdagi sahifamizda www.ozodlik.org. O'zbekistonda oliy o'quv yurtlariga test sinovlari bo'lib o'tdi. Shpargalka va kallalar yana ish berdi. Qozog'istonlik oligarx va muxolifatchi Muxtor Ablyazov Fransiyada qo'lga olindi. Qozog'istonlik faollar Ablyazovni Qozog'istonga ekstraditsiya qilmaslikni talab etmoqda. Sobiq AQSh josusi Edward Snowden Rossiyada 1 yil qolishga ruxsat olish ortidan Moskvaning Sheremetyevo aeroportini tark etgan. O'zbekistonda psixiatriya tizimi isloq qilinadi. Shuningdek, erkin mikrofon va jamiyat va qonun eshittirishi bugun dasturimizda. Demak, O'zbekiston oliy o'quv yurtlariga kirish uchun hujjatlar topshirilgan qariyb 500,000 yaqin abituriyent bir necha xalqalik tekshiruvlardan o'tgach Toshkent vaqti bilan tonggi soat 9:00 test sinovlarini yechishga kirishdi. Bu jarayon soat 1:00 davom etdi. Hamkasbim Sadiriddin Ashur Ozodlik manbalari yordamida test imtihonlarining qanday o'tganligini kuzatdi. Sadir aka, mana ertalabdan buyon oliy o'quv yurtiga kirishga, o'qishga kirishning bu yilgi test sinovlarini kuzatdingiz. Xo'sh, qanday o'tdi bu yilgi imtihonlar? Assalomu alaykum. Avvalambor test sinovlari O'zbekistonda har yilgidek o'tdi va bunga bir qancha o'zgarishlar bo'ldi va bu suhbatimiz davomida aytaman. Eng avvalo e'tiborni men ushbu kunga ob-havoga qaratmoqchi edim. Abituriyentlar ancha qiynalib qolishdi. Vaholanki 40-45 darajali issiqda abituriyentlarda ular 30-35 kishidan 4 soatgacha juda azob chekishdi va bu vaqtda ulardan biri shunday dedi: "Dahshat issiq bor, suv bo'lib ketdik. Hamma yoq suv bo'lib. Suv olib kirmayapti, suv qo'ymayapti. O'zim bachcha kutgan suv 5 litr olib kelib qo'ygan, hamma anaqa kirish o'sha stakancha qo'yib o'shani ichadi hamma." Dedi bu abituriyentlardan biri. Hurmat, mana o'tgan yillar davomida O'zbekiston oliy o'quv yurtlariga kirish haqida bir qancha yo'llari, usullari haqida Ozodlik radiosi bir qancha eshitirishlar berdi, hamda abituriyentlar kundaligida bu haqda yozildi va bu yil esa bir yangicha usul paydo bo'ldi. Ya'ni Toshkent davlat agrar universiteti test sinovlari jarayoni boshlanganini bevosita kuzatayotgan toshkentlik talaba ahror abituriyentlarning hatto tashqarida qolgan yaqinlari ham ko'ziga ham ochiq ko'rinayotgan hiyla usullardan ayrimlariga o'zi guvoh bo'lganini aytdi. Endi bizning suhbatdoshlarimiz ko'pchiligi mikrofonsiz gapirdi, hamda ba'zilarini ismlari o'zgartirilgan. Abituriyentlar imtihon paytida ichkaridan chiqib kelyapti. Ular haqiqiy test variantini olib chiqyapti. Tashqarida maxsus guruh uni o'rtaga olib tezda ishlab beryapti va abituriyent yana qaytib kirib ketyapti. Men bir qiz abituriyentning DTM bilan chiqib, yana qaytib kirib ketganiga o'zim guvoh bo'ldim. Keyin surishtirsam, abituriyent asosan qizlar o'zlarini ichkariga soxta test variantini olib kirgan ekan. Bu soxta test varianti stolning ustida qolar, haqiqiy ism
tashqariga olib chiqar ekan. Abituriyent qorni og'rib qoldi yoki shunga o'xshash bir bahona bilan tashqariga chiqadi. Albatta bu kelishilgan holda bo'ladi va abituriyentning tashqariga chiqib yengillashib kelish uchun imkon yaratiladi. Dedi shu o'z ukasini imtihondan chiqishini kutayotgan Ahror shu suhbat davomida. Bundan tashqari mana shu test imtihonlari paytida deyarli biz qaysi bir oliy o'quv yurtiga qo'ng'iroq qilmaylik, albatta shpargarkalar olib kirilganligi hamda telefonlar olib kirilganligi va telefonlar orqasida telefonlar vositasida savollarga javob olingani aytildi hurmat. Endi mana har yili Sadirna aka mana shu test bo'layotgan paytda minglab militsioner o'rab oladi test binosini. Qolaversa mobil shirkatlari ma'lum bir muddatga xizmatlarini to'xtatadi, muayyan xizmatlarini to'xtatadi. Mana abituriyentlar mana shunday bir cheklovlarni chetlab o'tib, qanday qilib shpargarkalardan foydalanadi? Bu yil qanday bo'ldi bu vaziyat? Bilasiz, bu yil mobil kompaniyalar e'lon qilishdi, faqatgina SMS, MMS xizmatlari bo'lmaydi deb, lekin telefon aloqalari bo'lib turdi. Va qanchalik shu milliy xavfsizlik xizmati xodimlari, militsiya xodimlari qanchalik tekshiruv qattiq bo'lib o'tkazgan ga qaramasdan baribir ichkarida o'sha telefonlar, o'sha shpargalkalar paydo bo'ldi. Va buni o'sha abituriyentlarning o'zlari bir yo'l bilan olib kirganini, ba'zilari tuflisining patagini tayiga solib kirgani, ba'zilari ba'zi joy nozik joylarga yashirib olib kirganlarini aytdilar. Endi mana har xil yo'llari bor, kallalar X variant deymiz, paravozlar, har xil yo'llari bor. Mana ayni paytda O'zbekiston hukumati mana shunday soxtakorliklar oldini olishga harakat qilayotganini iddao qilib keladi va ayni paytda mana shu nima deydi soxtakorliklar har yili kuzatiladi. Endi mana kallalar qanday ishlaydi? Bu yil kallalar ham ishladi, bu yil domlalar ham ishladi. Biz suhbatlashgan abituriyentlardan biri Toshkent davlat agrar universitetiga Navoiydan kelib hujjat topshirgan, ismini biz aytmaymiz. Uning aytishicha o'zi guvoh bo'lgan 1994-yilda tug'ilgan bir abituriyentning o'rniga 35 yoshlardagi bir bola kirgan, yana bir kalla kirgan va birinchi bo'lib topshirib chiqib ketgan. Bundan tashqari o'sha buxgalteriya fakultetiga imtihon jarayonida domlarning o'zlari ham test sinovlarini ishlab bergan va qaytib chiqqandan keyin o'sha bolalardan so'ragandan keyin ba'zilari $500, ba'zilari $1000 shu domlarga berganligini aytdi. Endi yana bir holat X varianti haqida har yili gap bo'lardi. Bu yil ham shu ishga solindimi, variantdan foydalanildimi? Lekin shu borada bir yangilik bor. Juda ko'p biz gaplashgan abituriyentlar hamda abituriyentlarni tayyorlaydigan repetitorlar, o'qituvchilar bu yil davlat test markazidan X varianti sizib chiqmaganini aytdi. Mana hozir ulardan birining ovoziga quloq tutamiz. Boshlandi, ham o'tuvdi, keyinchalik qarab chiqdi, hammada qizlar, bolalar, degan kanchilarda telefon, milifonlar. X variantlar bo'ldim bu yil, yo'qmi? X variant, men o'zim installga borsam, Xerix apparati, u qisqa X variantlar. Qatdan chiqargan bilmadim u. X variantlar installni to'laydi. Nima hech qaysi tushmadi. Siz o'zingiz olganmidingiz shu X variantni? X variant, o'zim ham ko'rganmadim. Demak, ular yolg'on X variantlar bo'lgan ekanda, qalbaki. Balki shunaqadir o'zi. Ichkarida bemalol ruxsat berishdimi telefondan foydalanishga shpargalkadan? Bosh ruxsat bermadi-yu, lekin bekitib ishlatdi bo'ldi. Dedi abituriyentlardan biri. Mana hurmat, har yili kuzatuvlarimizga binoan shu davlat test markazidan X variantlari chiqardi. O'qituvchilarning aytishlaricha, mana birinchi qo'lda 10,000 AQSh dollariga chiqsa, keyingi qo'llar va mana bu yigitlarning aytishicha, o'sha kuni shu bugun juda ham arzon bo'lib ketgan, ya'ni bu yolg'on X variantlar bo'lgan va bu ish bermagan. Demak, chayqovchilik. Endi Sadirnaga yana bir yo'li bu o'qishga olib kirishni paravoz. Paravozlar haqida qanday yangiliklar bor bu yil? Paravoz degani o'zi tinglovchilarimiz yaxshi bilsa kerak, 4ta 5ta abituriyentga kafil bo'lib kirib, ularni o'zini olib kirib keladi. O'zi abituriyent sifatida kiradi, o'zi abituriyent sifatida hujjat topshiradi va o'sha bir o'qimishli yigit bo'ladi yoki bir yosh o'qituvchilardan biri bo'ladi.
kirib ularga ishlab berish kerak. Lekin bu yil parovozlar o'sha vagonlarni tortolmay qoldi deb aytishyapti. Chunki Guliston davlat universitetida universitetiga o'qishga kirish uchun tayyorlagan o'sha repetitor o'qituvchilardan birining aytishicha, bu yil shuni hisobga olganda test savollari juda ham murakkab bo'lgan va parovozlar 4 ta 5 ta abituriyentning savolini yechib olmasdan bitta abituriyentga vaqti yetgan xolos. Imtihon har yili yaxshi bo'ldi. Biz imtihonda Xudo xolosa endi o'qishga kiradi bo'ldi. Yaxshi bo'ldi imtihonlar. Qanday bo'ldi? Masalan, o'zlari yetishdimi yoki bir qo'shimcha yordamlar bo'ldimi? Biz tayyorlagan bolalarga yordam faqat qo'shimcha yordam faqat hali parovoz degan narsa bo'ldi. Parovoz nima degani u? Parovoz bitta odam kiradi. Haqiqatdan ham o'zi o'qigan narsa bo'ladi. U kiradi-da o'zini guruhidagi bolalardan kelishilgan miqdorda pulni oladi-da o'shalar imtihon necha beradi xolos. Necha kishiniki yetishi mumkin parovoz? Endi bu yilgi darajada bitta odamnikini yetishdi manimcha. Bitta yetishdi. Bu yilgi savollar juda variant bilan tayyorlangan parovozlar oldingi yillari. Variant bilan tayyorlanganda yetish osonroq bo'lardi. Davlat test markazi tomonidan tuzilgan bu yilgi savollar umuman oldingi o'tgan yillarga nisbatan bu yil umuman boshqacha bo'lgani hisobiga parovozda butun kitob faqat kitobni o'qigan bola, kitobni yodlagan bola yecha olmasa bitta varianti qolganini yechish juda ham murakkab. Demak, bu yil juda ham murakkab tuzilgan savollar, shundaymi? Juda ha. Kitob yodlagan bola o'qisa kiradi endi. Bundan buyog'iga biz tushunishimizcha faqat kitob yodlagan bola o'qisa kiradi. Bitta parvoz bitta blogiga vaqti yetsa zo'rda. Endi o'sha parvozlar qanday kiradi masalan? Yo'q, avval ichkariga kirib oladimi yoki keyin kirgiziladimi ular? Yo'q, parovozda xuddi abituriyentlarga o'xshab dokument topshirib turadi. Birovga ishlab beradi, chiqib ketaveradi o'zi nima qilmasdan. Birovga ishlab beradi, bular o'tirganda albatta baribir kirgandan keyin parovozni o'zini qiladigan ishi faqat uni blokini oladida uni blokini yechib unga uzatib beradi uni hisobini. Bu yil parovozga ish bermadi. Shuni endi 5ta 6tagini yechib berish uchun kirgan bo'lsa 4ta 5tasini yechib bera olmaganda, shundayda ham bittasini yechib berib zo'rga chiqib keyin. O'sha xuddi shunday. Bu Gulistonlik o'qituvchilardan birining gapi edi. Hurmat, umuman umumiy manzara mana shunday. Demak, joylarda telefonlardan foydalanildi, shpargalkalardan foydalanildi va ba'zi hollarda kallalardan ham foydalanildi. Va O'zbekistonda 56,722 o'rin uchun mana 480,405 abituriyent kurash olib bormoqda. Buning natijalari endi 15-avgustgacha ma'lum bo'ladi. Endi bu rekord darajada ekani aytilmoqda. Bu yil endi o'tgan yil bu raqam 432,000 ni tashkil qilgan edi. Bu yil 480,000 abituriyent, demak, hujjat topshirgan va bilishimizcha test natijalari 15 avgust kuni 15 avgustgacha ma'lum bo'ladi va biz abituriyentlarga muvaffaqiyat tilab qolamiz. Faqat yana bir narsani tinglovchilarimizga aytmoqchimanki, bizni eshitib turgan tinglovchilarimiz ham bor. Ular boshidan qanday o'tkazdi bu jarayonni, bu keyingi kunlarda ham biz bu o'tkazib kuzatib boramiz. Mana shu bugungi test imtihonlarida qatnashgan abituriyentlarni, qolaversa ularning qarindoshlarini bizga Skype orqali chiqib, boshdan kechirganlarini gapirib berishlarini iltimos qilamiz va Skype adresimiz ozod Skype. Marhamat qiling. Ozodlik to'lqinlaridasiz. Ozod Skype. Ozodlikning Skype'dagi nomi. Ozod Skype ozodlik bilan gurunglashish imkoni. Ozod Skype ozodlikka xabarlar va suratlar yuborish vositasi. Ozod Skype ozodlikka eltuvchi yo'l. Ozod qo'shuv Skype barobar Ozod Skype. Ozodlik to'lqinlaridasiz. Qo'g'undagi taniqli qozoq muxolifatchisi va milliarder Muxtor Ablyazov chorshanba kuni Fransiya hukumat tomonidan mamlakat janubida hibsga olindi. Ablyazovning advokati bergan ma'lumotga qaraganda, uni Nitsa shahridagi uyidan tish tirnog'igacha qurollangan maxsus
xizmat xodimlari olib ketgan. Qozoq muxolifatchisi advokatining aytishicha, Fransiya hukumatiga Ablyazovni ekstraditsiya qilish yuzasidan iltimosnoma taqdim etilgan. Bu iltimosnoma aynan qaysi mamlakat tomonidan kiritilgani noma'lum. Ayrim ommaviy axborot vositalari ekstraditsiya iltimosi Ukraina tomonidan qilinganini, boshqa nashrlar esa bunday iltimos Rossiya yoki Qozog'iston tomonidan bo'lganini yozmoqdalar. Boshqa tafsilotlar bilan hamkasbim Elmurod Bishkekdan. Muxolifatchi va sobiq bankir Muxtor Ablyazov 2009-yilda Qozog'istonni tark etib, 2011-yilda Buyuk Britaniyada qochqinlik maqomini olgandi. Ablyazov vatanida 5 milliard dollar mablag'ini noqonuniy o'zlashtirganlikda ayblanmoqda. U prezident Nursulton Nazarboyev siyosatining ashaddiy tanqidchilaridan va muxoliflaridan biri qatorida ko'riladi. Qozog'istondagi Respublika muxolif nashri va K+ telekanali ham Muxtor Ablyazov tomonidan moliyalashtirib kelingani aytildi. Qozog'iston muxolifati liderlaridan biri Jasaral Quanishalin Ablyazovning Fransiyada qo'lga olinishini qozoq muxolifatini zaiflashtirish harakati sifatida baholadi. Endi bu ularning yaxshi shaxda emas qalay bo'lganda. Asrisi so'ngizda mana Yevropaning o'sha turg'ida bu ish yaxshi bo'lmabdi. Yevropada so'nggi vaqtda qozoq muxolifatchilariga, ayniqsa Ablyazovga nisbatan qilinayotgan harakatlar afsuslanarlidir. Bunday harakatlar natijasida qozoq muxolifati zaiflashtirilmoqda. Taniqli jurnalist Sergey Duvanov ham bu fikrga qo'shiladi. Agar Ablyazov Ostonaga topshirilsa, qozoq muxolifatiga qattiq zarba urilgan bo'ladi. Chunki Ablyazov ayni paytda qozoq muxolifati sahnasidagi yetakchi o'yinchilardan biri bo'lib hisoblanadi. U prezident siyosatiga radikal tarzda qarshilik ko'rsatayotganlardan biridir. Ablyazovning ehtimoliy deportatsiya qilinishi Qozog'iston demokratik kuchlariga berilgan zarbadir, deydi Sergey Duvanov. So'nggi oylarda Muxtor Ablyazovning bir qator yaqin safdoshlari va oila a'zolari Ostona so'rovi bilan Yevropa ittifoqi hududida qo'lga olingan hamda ekstraditsiya qilingan edi. Muxolifatchining rafiqasi Alma Shalabayeva 6 yoshli qizi bilan joriy yilning may oyi oxirida Italiya hukumati tarafidan Qozog'istonga deportatsiya qilingan. Oradan 2 hafta o'tgach, Italiya hukumati mazkur deportatsiyani noqonuniy deb topgan. Buning natijasida Italiya huquq-tartibot tuzilmalarining bir qator rahbarlari iste'fo berishga majbur bo'lgandi. Ablyazovning yaqin safdoshi va tansoqchisi Aleksandr Pavlov esa yaqinda Madridda qo'lga olingan. U Qozog'istonda terrorchilik harakatlarini sodir etganlikda ayblanmoqda. Pavlovning o'zi bu ayblovni siyosiy buyurtma va soxtalashtirilgan deb hisoblaydi. Muxtor Ablyazovning yaqin safdoshlaridan yana biri taniqli muxolifatchi Muratbek Ketebayev iyun oyida Qozog'iston so'rovi bilan Polshada qisqa muddatga hibs qilingan. Polsha hukumati vaziyatni o'rgangach, Ketebayevni Ostona ga topshirishdan bosh tortgan edi. Elmurod, Ozodlik radiosi, Bishkek. Demak, Fransiyada qozog'istonlik oligarx va muxolifatchi Muxtor Ablyazov qo'lga olingan. Qozog'istonlik faollar Ablyazovni Qozog'istonga ekstraditsiya qilmaslikni talab etishmoqda. Eslatamiz, 2011-yili Britaniya unga siyosiy qochqin maqomini bergan. Qozog'iston uni davlat mablag'larini o'marishda ayblab keladi. O'z navbatida Ablyazov bu ayblovlarni rad etib, ular siyosiy tusga ega ekanini aytib keladi. Ayni paytda Rossiyada AQSh josuslik xizmati sobiq xodimi Edvard Snowden Sheremetyevo aeroportini tark etgan. AQSh milliy xavfsizlik agentligi sobiq xodimi Edvard Snowdenga Rossiyada bir yilga vaqtinchalik qochqinlik maqomi berilishi ortidan Snowden Sheremetyevo aeroportini tark etgan. 23 iyundan beri Moskvaning Sheremetyevo aeroportida mavhum bir holatda qolayotgan Snowden payshanba kuni aeroportni tranzit hududini tark etgani ma'lum bo'ldi. Ammo Snowdenning qayerda ekani noma'lum. Snowdenning Rossiyadagi sarguzashtlarini muxbirimiz Umidbek kuzatib bormoqda. Nihoyat Rossiya hukumati Edvard Snowdenning qochqinlik maqomini berish iltimosini qondirdi va u Federal migratsiya xizmatidan kerakli hujjatlarni qo'lga oldi. Bu haqda jurnalistlarga xabar qilgan rossiyalik advokat Anatoliy Kucherena Snowden allaqachon Sheremetyevo aeroportidan chiqib ketganini ma'lum qildi. Он уехал в безопасное место. Я надеюсь, вы с пониманием отнесетесь к этой информации, поскольку он просил вас всех поблагодарить и очень надеется на ваше понимание. Вопрос безопасности для него. U xavfsiz joyga chiqib ketdi. Men sizlar bu ma'lumotga tushunish bilan yondashasiz degan umiddaman. Chunki u sizlarga o'z minnatdorchiligini bildirib, uni to'g'ri tushunishni iltimos qildi. U uchun xavfsizlik masalasi juda jiddiydir, dedi
advokat Kucherena. Anatoliy Kucherena Snowden aeroportni bir o'zi taksida tark etganini qo'shimcha qildi. WikiLeaks'da esa qochqin bu tashkilot vakillari hamrohligida aeroportdan chiqib, xavfsiz joyga ketganini bildirishdi. Shu tariqa AQSh xavfsizlik xizmati sobiq xodimi, hozirda AQSh hukumati tomonidan xalqaro qidiruvga berilgan va bir qancha diplomatik janjallarga sababchi bo'lgan Edward Snowden Rossiyada 1 yillik qochqinlik maqomini oldi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin, agar Snowden Rossiyada qolishni istasa, AQShga zarar yetkazadigan ma'lumotlar tarqatishni bas qilishi lozimligini aytganidan keyin qochqinning bu shartlarga ko'ngani ma'lum qilindi. Qochqinning Rossiyadagi manfaatlarini himoya qilayotgan mutaxassislarning aytishicha, Snowden bu maqomni tasdiqlovchi guvohnoma olgan. Advokatlarga ko'ra, vaqtinchalik qochqinlik maqomiga ega bo'lgan shaxslar Rossiya hududida yashash joyini o'zlari tanlaydi. Bundan oldinroq amerikalik sobiq razvedkachining advokati Anatoliy Kucherena Edwardning otasi Lona Snowdenni Rossiyaga taklif etganini ham ochiqlagan edi. Uning qachon kelishi hozircha aniq emas, lekin men taklifnomani yubordim. Edwardga ruhiy ko'mak juda zarur, dedi WestFM radiosiga bergan intervyusida advokat. Washington AQSh maxfiy ma'lumotlarini ochiqlagan Snowdenning ekstraditsiya qilinishini so'ramoqda. Iyun oyi boshida Edward Snowden AQSh maxsus xizmatlarining elektron ta'qib dasturlariga oid maxfiy ma'lumotlarni oshkor qilgandi. Bir qancha ayblov yuklatilayotgan Snowden, agar Qo'shma Shtatlarga qaytariladigan bo'lsa, umrbod qamoq jazosiga hukm qilinishi mumkin. Midbek, Ozodlik radiosi, Moskva. Plus 42-06-02-61-27-13 Ozodlikka qo'ng'iroq qiling yoki SMS yo'llang. Dasturimiz davom etadi. O'zbekistonda psixiatriya tizimi isloq qilinadi. Bosh vazir Mirziyoyev bu haqdagi qarorni imzolagan. O'zbek kinochisi Ali Hamrayev 1991-yil suratga olgan Kim jinni qahramoni O'zbekistondagi jinnixonalarni isloq qilish kerak degan taklifni ilgari surgan edi. Oradan yillar o'tib O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2013-yil 25-iyuldagi 207-chi sonli qarori bilan O'zbekistonda psixiatriya xizmati faoliyatini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari belgilandi. Vazirlar Mahkamasi raisi Shavkat Mirziyoyev imzo chekkan mazkur qarorda 2014-yilning 1-yanvardan boshlab kasallarning uyiga borib xizmat qiladigan shifokor, psixiatr va o'rta tibbiy personallarning uzluksiz mehnat staji uchun qo'shib beriladigan maksimal ustama haq miqdorining tarif stavkasiga qarab 20 dan 30%gacha oshirilishi ta'kidlangan. Bunday qarorning shifokorlar va o'rta tibbiy personallar moddiy ahvoli va ishtiyoqini oshirishga qaratilgani aytilmoqda. Vazirlar Mahkamasi qarorida psixiatriya tizimining tashkiliy tuzilmasi, psixiatriya muassasalarini rekonstruksiya qilish, kapital ta'mirlash va zamonaviy uskunalar bilan ta'minlashning asosiy parametrlari belgilangan. Psixiatrik kasalxonalar profilaktikasi va ularni davolash ishlarini yanada takomillashtirish, shuningdek psixiatriya xizmati moddiy texnik bazasi va kadrlar salohiyatini mustahkamlash maqsadida 2013-2017-yillarga mo'ljallangan davlat dastur hamda qabul qilingani qaror ilovasidan o'rin olgan. Boshqa tafsilotlar bilan Abdulla Iskandar. Vazirlar Mahkamasi qarori muhokamasida ishtirok etgan respublikadagi ruhiy klinikalardan birining bosh vrachi o'z ismi aytilmaslik sharti bilan Ozodlik muxbiri bilan suhbatlashdi. Suhbatdosh O'zbekiston hukumatining nihoyat bu sohaga ham o'z e'tiborini qaratganligidan mamnunligini izhor qildi. Psixiatriyaga mana nihoyat ahamiyat berildi prezident tomonidan. Bundan mamnunmiz, chunki psixiatriya ruhiy kasalliklar klinikasiga davlat tomonidan faqat byudjet tomonidan yordam beriladi. Hech qanaqa bizlarda misol uchun частный narsalar yo'q. Shuning uchun faqat davlat byudjet hisobidan kasalxona bormi, dispanserlar bormi, kasallarga dori berish bormi, ovqat berish bormi? Misol uchunda endi bolnitsalarda faqat byudjet tomonidan yordam bilan bizlar kasallarga yordam berishimiz mumkin. Shuning uchun qarorga munosabat juda yaxshi. Bu juda ham bir katta yordam ruhiy kasallarga va bu xastalarni davolaydigan tibbiy xodimlarga. Odatda bunday qarorlar umumiy gaplar bilan to'la bo'ladi. Siz Vazirlar Mahkamasi qarori konkret qaysi muammolar yechimiga yordam beradi deb o'ylaysiz? Qaror muhokamasida va dasturni tuzishda men o'zim qatnashganman. Har bir kasalxonaga nima kerak? Remontga muhtoj bo'lsa, ta'mirlash, rekonstruksiya qurilishlar bo'lsa, qurilish, oborudovaniya, apparatura bo'yicha ta'minlash bo'lsa, ta'minlash. Hamma narsaga spiskalar olingan. Kimga qanaqa nima kerak? Demak, 2014-yildan boshlab 2017-yilgacha butun respublika bo'yicha ruhiy kasallarga qaraydigan muassasalar remont, oborudovaniya, boshqa bu narsadan 100% ta'minlanishi kerak shu qaror bo'yicha.
bo'yicha. Qarorda konkretni puli ham ko'rsatilgan. Bu juda ham muhim narsa. Qarorda psixiatriya xizmati faoliyatini yana takomillashtirish chora-tadbirlari haqida so'z boradi. Shu o'rinda aholining ruhiy kasalxonalarga munosabatini o'zgartirish bo'yicha biror tadbir rejalanganmi? Aholi shuuridagi salbiy jinnixona tushunchasi o'rniga asab va ruhiy kasallarni davolaydigan zamonaviy klinika degan tushuncha o'rnatishi uchun nimalar qilish kerak deb o'ylaysiz? Endi buning uchun birinchidan kasalxonani zamonaviy qilish kerak. Odamlar kirishga qo'rqmaydigan klinika bo'lishi kerak. Bu birinchi masala. Aholi zehniyatidagi ruhiy kasalxonalarga munosabatni o'zgartirish borasida gapirsak endi. Bilasizmi, chet davlat bilan bizlarda mentalitet boshqacharoq. Chet davlatda misol uchun ruhiy kasal bo'lsa, shartta olib boradi, ko'rsatadi. Bu narsadan hech kim uyalmaydi. Bizlarda esa o'zbekchilik o'tib ketadi. Qo'shni nima deydi, mahalla nima deydi, ularning oilasida ruhiy kasal bor ekan deb, qizim bor, unga hech kim kelmaydi, u bu degan narsalar bordi. Agar bolnitsalar zamonaviy bo'lsa, davolash, dori bormi, boshqasi bormi, zamonaviy bo'ladigan bo'lsa, bu holat sekin-sekin o'zgarishi mumkin. Misol uchun, biz hozirgi paytda ruhiy kasallik, kasalni dorilar bilan 100% garantiya bilan davolasa bo'ladi degan fikr bor chet davlatlarda. Biz ham shuni qila olamiz, lekin bizlarda hali dori yetmaydi. Mana qarorda hozir dori masalasi ham ko'rilgan. Agar davlatimiz zamonaviy dorilar sotib oladigan bo'lsa, qisman sotib olayapti-ku, qo'shimcha yana oladigan bo'lsa, bu albatta davolash jarayoniga juda ham katta bir yordam bo'ladi. Kasallar kasalxonadan chiqib ketgandan keyin davolanganini gapiradi. Bu esa bizni reputatsiyamizni yaxshilaydi. Hozir aholi orasida bu psixbolnitsaga tushgan odamlar umuman sog'ayib ketmaydi, hech qachon oilaga yoki ishga qaytib bormaydi, nogiron bo'ladi degan fikr bor. Bu fikrni o'zgartirishimiz kerak. Bu fikrni o'zgartiradigan bo'lsak, albatta bu hammamizga foyda bo'ladi. Ko'z qarash ham o'zgaradi. Aholining ruhiy kasalxonalarga, ruhiy kasallarga munosabati tubdan o'zgaradi deb o'ylayman. Ayni paytda O'zbekistonda ruhiy kasallarni davolayman degan tabiblar urchigani kuzatiladi. Masalan, Xorazm viloyati Shovot tumanidagi Yusuf Hamadoniy ziyoratgohida ruhiy kasallarni zanjirga boylab urib davolayotgan haqida gap so'zlar bor. O'zbekistonda tabiblik hujjatini olganlarning aksariyati ruhiy kasallarni o'qib qo'yish bilan shug'ullanishayotgani aytiladi. Sizning bu holatga munosabatingiz qanday? Xasta odam umidvor bo'ladi. Odamlarning bu intilishini qanday baholaymiz? Odamlar kim, qayerda, nima lyuboy bir narsaga ertaga borasan, sog'ayib kelasan desa boraveradi. Albatta bu to'g'ri emas. Misol uchun men tabiblarga, boshqalarga ishonmayman. O'qitganmiz, u bu degan gap qiladigan bo'lsa, men aytamanki, agarda o'qitishda ruhiy kasallar foyda ko'radigan bo'lsa, biz mana shu yerga kattagina kasalxonaga domlarni ishga olib qo'yardik-da, har bitta kasalni o'qib o'tirardi. Ammo hozir klinikada birorta domla yo'q. Hamma doktor. Endi ko'pchilik ruhiy xastalar Azayimxon yoki domlaga o'qittirganidan keyin tuzalganini aytishadi. Bunga nima deysiz? Ba'zi paytlarda yengil ruhiy kasal holatlariga domlalar psixoterapevt o'rniga-da endi kasal agar domla o'qiydi, menga foydasi bo'ladi deb ishonib borsa, domlaga foydasi ham bo'lishi mumkin. Men tushuntira oldim-a? Og'ir kasallarga hech qanaqa domla, boshqa hech qanaqa bir narsaga solib, zanjirga boylab davolagani bilan hech qachon foydasi bo'lmaydi. Dedi Vazirlar Mahkamasi qarori muhokamasida ishtirok etgan respublikaning ruhiy klinikalaridan biri bosh vrachi Ozodlik bilan suhbatda. O'zbekistondagi ruhiy kasalliklar klinikalarida bir necha bor majburan davolangan inson huquqlari faoli Yelena Urlayeva ruhiy kasalxonaga munosabat tubdan o'zgarishi uchun bu tizimning o'zini isloh qilish zarurligini aytadi. Bu yopiq bir tizim. Bu yerda kasalning hech bir haq-huquqi yo'q. 2003-yilda men ruhiy kasalxonada ekanimda yonimga BMTning qiynoqlar bo'yicha maxsus ma'ruzachisi Teo Van Boven kelib suhbatlashganda bu tizim isloq qilinishi kerak degan taklifni aytgan edim. Van Boven bu taklifni o'z tavsiyalariga kiritdi. Nihoyat shuncha yil o'tib, psixiatriya tizimi isloq bo'layotgandan mamnunman, lekin to'g'risi Vazirlar Mahkamasi qarori bilan O'zbekistonda psixiatriya tizimi faoliyati yaxshilanishiga ishonmayman. Bu qaror faqat deklarativ mazmundagi qarordir, deydi suhbatdosh. O'zbekiston psixiatriya xizmati sovet davridan beri istalmagan shaxslarni izolyatsiya qilishga mo'ljallangan jazolovchi tibbiyot sifatida ko'rib kelinadi. 1972-yilda O'zbekistonda bir nechta respublikaga xizmat ko'rsatuvchi respublikalararo ruhiy kasalxona tashkil qilindi. Bu kasalxona Ichki ishlar vazirligi jazoni ijro qilish idorasi tarkibida bo'lib, ruhiy muammosi bo'lgan mahkumlarni davolashga ixtisoslashgan. Bu muassasada sovet hukumatiga qarshi gapirgan dissidentlarni davolashgan edi, deydi bu
muassasada bir muddat o'zi ham davolangan o'zbek rassomi Hikmat G'ulomov ozodlik bilan suhbatda. O'zbekiston mustaqil bo'lgandan keyin psixiatriya xizmati jazolovchi tibbiyot tamg'asidan qutula olmadi. Ozodlik to'lqinlaridasiz. Jasorat medali sohibi yordamga muhtoj. Bu haqdagi tafsilotlar jamiyat va qonun eshittirishida Sarvar Usmon mikrofon oldida. Kosaning qayerdaligini ayta olmaymiz. Lekin kosalar tagidagi nim kosalarni jamiyat va qonun eshittirishi juda yaxshi biladi. Assalomu alaykum. Gapni indallosidan boshlamoqchimiz. Jamiyat va qonun eshittirishining bugungi sonidan maqsad sirdaryolik bir nojiron yigitga yordam berishga siz tinglovchini da'vat qilishdir. Ramazon Allohga ibodat oyi. Mehr muruvvat oyidir. Agar yon atrofingizda yordamingizga muhtoj biron kimsa ko'rmayotgan bo'lsangiz, eshittirishimiz qahramoni yordamingizni qabul qilish bilan mushkulingizni oson qilishi mumkin. Sirdaryolik Ishpolat Qoratoyev O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2009-yil 26-avgust kungi farmoni bilan Jasorat medali bilan mukofotlangan edi. O'zbekiston mustaqilligining 18 yilligi arafasida mazkur medal bilan Ishpolat va yana 13 kishi mamlakatda tinchlik va barqarorlikni mustahkamlashga, jamiyat taraqqiyotiga, yosh avlod tarbiyasiga munosib hissa qo'shgani hamda nojironlik bilan bog'liq qiyinchiliklar va to'siqlarni mardonavor oshib o'tishda iroda va matonat ko'rsatgani uchun taqdirlangan edi. Sirdaryo viloyati nojiron bolalar va ularning ota-onalari uyushmasi Guliston shahar bo'limi raisi Husniddin Aliboyevning aytishicha, Guliston shahar bo'yicha 2441 ta umumiy nogiron bor. Shahar bo'yicha 2441 ta 18 yoshgacha bo'lgan nogironlari 700 tasini tashkil qiladi. 700 ta. Birinchi guruhlar nigina qamrab oladimi bu raqam? Birinchi, ikkinchi guruhda aslida bolalar nogironlar birinchi, ikkinchi guruhga chiqadi. Yoshi 34 ga kirganiga nojironlar bilan ishlashiga qaramay, balki aksincha nojironlar bilan ishlagani uchundir. Yuragi o'smirlarnikiday yoniq ko'ringan Husniddin aytib berdi. Jamiyat va qonun eshittirishiga hamyurti Ishpolat Qoratoyevning chidab bo'lmas og'ir hayoti to'g'risida. Husniddin so'radi bizdan Ishpolatga yordam uyushtirishni. Tabiiyki, Husniddindan so'radik. Nima uchun biz shu Ishpolat Qoratoyevga tinglovchilarda e'tiborni qaratishimiz kerak 2441 kishini ichida? Oilaviy sharoiti haqiqatdan juda ham bir achinarli holda desa ham bir mubolag'a bo'lmaydi-da. Demoqchimanki, bu nafaqat bu sog'lik tomonidan, balki oilaviy sharoiti deganda kundalik hayotida juda bir haligi o'zgalar yordamiga mablag' tomonidan, ayniqsa moliyaviy tomondan muhtojligi bor. Men oxirgi marta to'g'risi mana bu viloyat kasalxonasini binoy deyiladi, shadilinasida yotganda o'zim xabar olganman. O'rtacha hisobi boyagi pampersiga 4000-5000 pul ketadi. Bir kunda. Ha, lekin dori-darmon bundan mustasno. Husniddinning aytishicha 43 ga kirgan Ishpolat Qoratoyev nafaqat kasalxonada yotganida, balki yil 12 oy har kuni pampers kiyishi, har kuni pampers almashtirishi kerak. Dori darmon uchun xarajat boshqa masala. Eshitirishimiz qahramoni bilan tanishing. 1970 yilda Jizzax viloyati Zomin tumanida tug'ilganman. Familiyam Qoratayev Ishpolat. Hozirgi kunda birinchi guruh nogironiman. Oilaliman, xotinim bor. Uylanganimga 10 yil bo'lyapti, farzandim yo'q. O'zingiz nogironlar uyida ekansiz. Xotiningiz qayerda yashaydi? Xotinim ham yonimda. Shu menga qaraydi, to'sadi, yedirar, ichirar, kiyimlarimni yuvadi, mana shunday. Bir ko'ngli toza insonning farzandi shu bo'yniga olib turmushga chiqdim, lekin shu ahvolda. Ishpolatning gaplari efirda miltiqning o'qiday yangrayotgani siz tinglovchini aldamasin. Agar ortiqcha pauzalar, yo'tal tushkuriklarni kesib tashlasangiz, astmasi bor odamning nutqi ham shunday ravon jaranglayveradi.
43 ga kirgan Eshpulatning tarjimai holi millionlab tengdoshlarinikidan farqlanmaydi. Maktab, oliy o'quv yurtiga kirishga harakat, kasb-hunar bilim yurti, Sovet armiyasida xizmat. Eshpulatning hayotini ostin-ustun qilib yuborgan voqea 90-yili harbiydan qaytib kelayotgan kunda tug'ilib o'sgan uyiga yetay deganda yuz bergan edi. Uyiga yetishiga bor yo'g'i 600 metrgina qolgan edi. Xizmatim mana Irkutsk oblastida bo'lgan. Zabaykal banda xizmat qildim magistralda. 88-yildan 90-yilgacha. O'sha yerda xizmatni qildim, qilib qaytib kelishdi va keyin deydi uyimga shu 600 metr qolgan paytda avariya bo'ldim. 3 kishi avariya bo'ldi. Ikkita yonimdagi sherigim o'sha paytda o'lib ketdi. Men mana shu ahvolda qolib ketdim. Nogiron qoldi. 90-yil bo'lganmisiz nogiron? Ha, 90-yil. 90-yil shundan keyin men uyimga kirmasdan o'sha Toshkentdagi metroni oxirida bordi, undaqangi. O'sha gospital Volgogradskiy deylarmidi, o'sha yerda gospitalda 6 oy yotdim. Pozvonochligimni ochishdi, operatsiya qilishdi ular. Keyin operatsiyadan keyin ular endi menga aytdi, o'sha paytda endi bu yog'i hammasi Allohdan. Endi bu siz qanday ana bu ishlatiladiki buni bilasiz. Shu bilan faqat vremya, u tebe vremya pokazuyet dedi menga u yerda. Udashni bo'ldi dedi, hamma operatsiyalar udashni bo'ldi dedi, o'zingga bog'liq harakating dedi. Shu bilan pozvonni ostirib operatsiya 6 oy, shundan keyin yana 6 oydan keyin uyimga shu skorida ikkita soldat bolalar nasibdan nima qilib skori bilan uyimga olib kelib tashlab ketishdi. O'shandan beri, demak, 23 yildan beri Eshpulat to'shakda. U paytda men zomda yashadim, zomda banisasida bir ikki marta lechenie oldim, Jizzax viloyatida oldim. Shu bilan u yerdan 2007-yilgacha shu yerda yurdim. Bu yerda lechenie olib, reabilitatsiyalardan nima qilib, borgan paytlarim yaxshi qarab, hammasini nima qilgan bunday bo'ldi. 2006-yildan boshlab menda qandaydir davleniya ko'tarila boshladi. 2006-yil o'sha doktorlarga anaqa qilgan paytim, murojaat qilgan paytim menga ular aytdi, siz yashash joyini o'zgartirishingiz kerak degan maslahatlar berdida menga. Ikki ko'zim qizarib, davleniya ko'tarilib ketaverdi. Bosim kuchli zamonda endi o'zingiz bilsangiz, bilasiz buni. Zamon havosi. Va Eshpulat Gulistonga ko'chishga majbur bo'ldi. Bu yerda deb davom etadi Eshpulat. Sirdaryo viloyat nogironlar jamiyatining rais Abdullayev qomlaga degan inson bilan tanishib qoldimda, o'sha kishining maslahati bo'yicha mana shu savob yo'lida ochganman, o'qiganman degan mana shu nogironlar uyiga men taklif qildi. Agar xohlasang mana shu yerda keling, u bu degan so'zlar. Deb esladi bundan bir necha yil avvalgi gapni Eshpulat. U aytayotgan nogironlar uyi to'g'risida Husniddin ham aytib beruvdi. Sirdaryo viloyati Guliston shahrida yakkayagona nogironlar uyi mavjud. Nafaqat Guliston shahrida, bu O'zbekistonimizda yakkayagona hisoblanadi nogironlar uyi. Boshqa joyda nogironlar uyi yo'qmi? Boshqa viloyatlarda nogironlar uyi yo'q. Endi o'zimizda Sirdaryo viloyatida Muruvvat uyi bor, Saxovat uylari bor. U endi davlat tasarrufidada. Bu nogironlar uyi viloyat nogironlar jamiyatida 18 yildan beri Qomiljon Abdullayev mehnat qilganda o'sha inson bir xayr savob yo'lida bir tashlandiq bir haligi binoni olib bir hokimlikdan iltimos qilib bir kerakli hujjatlardan amal qilib shuni o'zi nogironlar jamiyatiga olganda va mana shuni homiylarni imkoniyatidan kelib chiqqan holda mana shu homiylarni mana shu nogironlar uyini kelajakda bir yaxshi bir haligi bo'lish uchun homiylarni biriktirib hozirgi kunda deyarli nima desam ekan bir 60% deyarli ta'mirlandida. Husniddin aytayotgan nogironlar uyini tashkil qilgan Komil aka Abdullayev bilan ham gaplashdik. Mavridi bilan u kishining Eshpulat to'g'risida aytganlarini eshittiramiz. Xullas, Eshpulatning baxtiga yo'lida Komil akaday saxovatli kishi uchradi. Komil aka 2007-yili Eshpulatga uydan 2 xona ajratib berdi. Shu kunda ham Eshpulat xotini bilan o'sha xonada yashayapti. O'tgan yillar davomida qahramonimiz bersang yeyman, ursang o'laman qabilida yotib olgani yo'q. Qo'lidan kelganicha yotgan holatida ishladi. O'z nonini o'zi topib yeyishga harakat qildi. Zominda boshlagan ishini Eshpulat Gulistonda ham davom ettirdi. Shu ahvolimda men Jizzax viloyatida yotgan joyimda tele radio masterskoy ochdimda, hamma kelib, mana shu nog'iron televizor tuzatayotgan bir yotgan holida radio magnitofon qilyapti ekan deb ovoza bo'lib ketdi. 90
7 yıldan Yaşlar Telekanalı'da intervüye vergenman. Bir jurnalist aka osunday barıp kalıp ben sizi çıkaramam dep durup oşa tribünelerge çıkardık. Etken işlerim bilen hammasını korsattı oşa paytta. Zaman dedi de o paytta. Zaman. Keyin 2007 yıl bu yerge kegenimden gelen bu yerde ham bana şu işimi devam ettirdim. Ham bana şu yerdeki ahalıga hizmet kıldım. Bu yerde ham ne dedi? Belki ben de bilmedim ki ben de özüm için de fikrim için kadar ki belki insanlar şu kızıkkan için ne yapıldım öyle ki yanımda 3'te 4'te mahsus gibi olsayım onlar da bağırmasından şu menge hak gelip onu da kılardı da şimdi o şey paytta kılıp yürüyen paytım ben geldim de o şeyde bir yerde gözümüzü koyup interiörler bir yerde gazetelerde çıkardım hani şu ahvalda yatıştım hani yatken cahide yaşar için interi yaptı degen anlatalar buldu bu bir jasorat degan undaqangi degan undaqalarni berdi kelmanga. Eshpolat jasorat medali bilan taqdirlanganini aytayaptiki, bu haqda eshittirishimiz boshida xabar bergan edik. O'sha paytda meni qilgan mehnatlarim shunchalik shu yotib, yashash intilib, shunchalik jasorat ko'rsatganligi uchun deb turib, menga jasorat medali bilan mukofotlashdi. O'sha mehnatingiz nimadan iborat edi? Nima uchun oldingiz jasorat medalini? Mehnatim mana shu xalqqa xizmat ko'rsatganligim mana shu holda yotoq holda ikki oyoq ishlamay faqat yotgan joyimda bunaqa qilganligim tufayli yuzaki qaraganda Eshpolatning ishlari joyidaday o'rnidan tura olmasa ham ish qilib o'z nonini o'zi topayapti prezident unga medal berdi lekin o'zbekning ichimdan o'tganini deb boshlanadigan matali esingizdadir xudo bir dard bermasin ekan bersa dard ustiga chipqon chiqaverar ekan ko'chkamni shamollatib qo'yib 2008 yil toshkentda urologiya markazida chap tomonimda ko'chkamni ham olib tashladi shu yerda uchatga qo'yib qo'ydi mani har 6 oyda kelib bizga lechenie olasan nima qilasan ko'rinib ketasan deb xullas Eshpolatdan so'rasangiz qayeringiz kasal deb emas qayeringiz sog' deb so'rang shunda javobni tezroq va qisqaroq olasiz mana Eshpolatning shu kundagi ahvoli bayoni hozirgi kunda dumba soqomda hozir ochiq 1.5 metr bin tiqib yuraman hozir kechayu kunduzda shu 0.5 metr toshkentga ham bordim travmatologiya bo'limiga ham bordim u yerda ham hech qanday menga natija bo'lmadi order bilan borgan paytimda ham mani professor Toshpolatov degani bor ekan ko'rdida bu hech narsa emas dedida qaytarib yubordi orqaga skorida borganman orderlar bilan lekin qaytarib yubordi bu yaqinda 2 oy bo'ldi uni orderlarini ham men olib qo'ydim va keyin toshkentga yozma ravishda ham berdim menga shunchalik shu darajada bo'lyapti nima qilishim kerak u deb lekin ответ olmadim hech qanday unaqa ham bo'lmadi menga sog'liqni saqlash boshqarmasiga ham nechi marotaba murojaat qildim xo'sam ham ularda bitta e'tibor bo'ldi shu hozirgi kunda endi mana shu yara bilan yotdim kolyaskaga bir ozgina o'tirsam 38-39 temperatura beradi yara bitmayapti boya aytdingiz 12 marta operatsiya bo'ldim dedingiz 12 marta operatsiya nechi yilda bo'ldingiz o'sha avariya bo'lgan paytimda belimni ochgan undan keyin 90 yil uni ochgan bo'lsa 91-92 belimni o'sha operatsiyani sal pastrog'ini quymish deydiyu mana bu dumg'aza bo'ladigan bilan ochib yerimni operatsiya qilishdi undan keyin son qismimni yana 1 yilmi 2 yil o'tgandan keyin o'sha paytda son qismimni unaqa qildi operatsiya qilishdi undan keyin 2 oyog'imni yotgan holda qon yurmayapti bu dedida bular yana tovonlarimni kesib tashladi tovonlarni yarimi yo'q oyoq boru lekin tovonlarni yarimi yo'q hozir 2 oyog'imni ham operatsiya qilib ularni ham operatsiya qilib unaqa qilib tashladi hammasini joyi turibdi undan keyin dumba soqomda 3 marta joyini operatsiya qildirdim u keyin 2008 yilga kelib mana bu ko'chkamni oldirtirdim operatsiya qildirtirdim undan tashqari siyolmay qolib siylik yo'limda unaqa bo'lib bitta ko'chkada bunaqa peshob kelmay qo'yandan keyin quvg'imni 3 marta operatsiya qilishdi 23 yil ichida 12 marta jiddiy jarrohlik amaliyotini boshdan kechirgan Eshpolatning shu kunda 13-chi amaliyotga zarurati bor toshkentga borganimdan keyin qaytarib yubordi buni o'zlaringga davolanglar o'zimizda bu yerga ketib областной больницаga borsam ular order olib keling yotish joyiga anaqa olib keling bizda bu dorilar yo'q men aytdim birinchi guruhman shunchalik nahotki birinchi guruh nogironlarga imtiyoz yo'qmi u desam faqat sizga joy berishimiz mumkin dori darmonni o'zingiz olasiz
bu deb. Undan keyin overdraftga chiqdim, overdraftlarga murojaat qildim, yozma ravishda ham murojaat qildim. Lekin hech qanday yordam yo'q, yordam bermadi. Hozirgi kunda mana endi uyimda yotibman. Olayotgan pensiyam shu faqat oilam shu o'zimni dori-darmonim. Bitta lekaplastir olaman, har pensiya chiqqanda lekaplastir, deng, keyin levomukol mas. Uning o'zi bir 30-40 mingdan oshib ketyapti olayotganlarim. Pensiyangiz nechi pul? Pensiyam 720 ming. Kelinchi, kelin ham nafaqa oladimi? Biror joyda ishlaydimi? Yo'q, buni ham murojaat qildim, mahalla sadizlarga ham murojaat qildim, hech qanday bizga anaqa yo'q degan anaqani qilyapti bular. Bunaqa bola prezidentimizning qarori bor deb menga bitta qarorni ko'rsatib, shuni faqat shuni vaj qilib ko'rsatyapti. Bir marta kasalxonada bir 10 kun yotishingiz uchun necha pul kerak sizga? Menga banisada yotishim uchun endi dori-darmonni ol deydi. O'zim hamma dori-darmonni olaman. Yeb ichishimga anaqa bo'ladi. O'shanga undan tashqari to'g'risini aytish kerak, mana endi bu yerda ham bo'lsa aytayin, Sarvar aka pampers olaman. Kuniga 5 mingdan 6 mingdan pampersga olib unaqa qilib yuraman. Xullas, Eshpolatning ahvoli o'ta og'ir. Bir necha yil oldin topib turgan 3-4 so'm chaqasi ham endi yo'q. Agar o'z vaqtida unga Komiljon Abdullayev yo'liqmaganida va Gulistonda tashkil qilgani nojironlar yotoqxonasidan xona bermaganida Eshpolatning ahvoli bundan-da og'ir bo'lishi aniq edi. Komiljon aka Abdullayev shu kunda Gulistonda emas, Toshkentda. U O'zbekiston nojironlar jamiyati markaziy rayosati raisi. Rais bilan ham bog'landik. Komiljon aka, siz Eshpolat Qoratoyevni taniysizmi va u boshqa nojironlarga qaraganda chindan ham shu uchishi haqida gapirib, odamlarni yordamini uyushtirishga arziydimi? U yigit meni avvalambor ukam deganman. Ham shogirdim bo'ladi, u haqiqat bilan yaxshi yigit. Ana uni bir yomonlik joyini eshitganim ham yo'q, ko'rganim ham yo'q. Haqiqat bilan. Lekin shu kolyaskaga shu o'tirgan holida ham mana shu ezgu ishlarni qilyapti. Shu yerga direktorlik qilibdi jamoatchilik yo'lida. O'ziga o'xshagan nogironlarga sharoit yaratib berishda bir ko'maklashyapti. Yaxshi, ishlari yaxshi, u yaxshi yigit. Eshpolat Qoratoyevni aytyapsiz-da? Polat Qoratoyevni aytyapman. Ha, unga mana davlatimiz tomonidan katta yordamlar berilyapti. Bilasiz, bilasiz uni. Davlatimiz tomonidan birorta bir davlatda uningdek nogironlarga e'tibor, kuchli e'tibor, ijtimoiy soha bo'yicha juda kuchli e'tibor faqat bizning davlatimizda bor. Komiljon aka Abdullayevning so'nggi fikriga, O'zbekiston hukumatı nojironlarga katta e'tibor berayotganiga e'tirozimiz yo'q. E'tibor balki chindan ham kattadir, lekin bu e'tiborning Eshpolatga yetmayotgani ko'rinib turibdi. E'tibor yetmayotgani uchun ham Eshpolatning o'zi keyingi yillarda yordam so'rab murojaat qilmagan davlat va nodavlat idoralari qolmadi hisob. O'sha idoralardan biri Respublika mahalla jamg'armasining Guliston shahar bo'limidir. Bo'lim vakili bilan o'tkazganimiz suhbat biroz uzunroq, lekin u to'liq eshitishga arziydigan suhbat bo'ldi. Biz unga javob beryapmiz xat bilan, afsalni. Yordam bera olmadinglarmi? Yo'q, biz unga aytilgan javob bergan xat bilan. Hech qanaqa imkoniyatingiz yo'qmi yordam berishga? Bizda unga taqsimotda shunday mablag' yo'q-da, ajratilmagan unga qanday mablag'. Yo'q, endi u kishining yonini olib gapirgan bir kishini aytishi bo'yicha sizlarda pul bo'lishi kerak edi ekanda, o'zi odatda kimlarga qanday yordam berishini bizlar belgilamaymiz, vazirlik mahkamasidan keladi u taqsimot. Taqsimot degan narsa bor, taqsimotdan biz chiqmaymiz, bir so'm chiqmaymiz. Taqsimotda bo'lsa beramiz, bo'lmasa yo'q. Sog'liq tiklash shun degan band bo'lib kelsa, agar taqsimotda shu mablag' bo'lsa, o'shanda berilishi mumkin, unda unaqa yo'q mablag'. Vazirlar mahkamasi belgilab beradimi? Qayerga? Xuddi shunday. Sizlar jamoat tashkilotisizlar-ku? Endi bu jamoat tashkiloti bo'lgan bilan xalqni pulida bu. Biz o'zimiz xalqmaymiz bu narsani. Vasiylik kengashi bor respublikada, o'shalar belgilaydi. Yana agar sir bo'lmasa, qanaqa ishlarga sarflanadi mahalla jamg'armasining puli? Ko'proq shu kam ta'minlangan oilalarga, kam ta'minlangan yolg'iz, keksa, nogironlarga, shularga sarflanadi. O'sha Eshpolat Qoratoyev o'sha kam ta'minlangan nogironlar qatoriga kiradi-ku. Kam ta'minlangan deb, agar o'ziga misolchun oladigan pensiyasi malaysimi 120 ming so'mdan kam bo'lsa, kam ta'minlangan hisoblanadi. Agar pensiyasi
120,000 so'm ko'p bo'lsa u kamtamlan hisoblamaydi-ku. Ha, demak uni ko'proq. Demak unga kirmaydi. Ha, nojiron degan kategoriyasiga kirishi mumkin-ku. U kirishi mumkin, lekin u qanotdan boshqalar ko'p-ku. Nogironlar ko'p, bilan muhtoj oilalar ko'p. Bitta u qarata emas-ku. O'zi mablag'imiz kam, o'zi faoliyat budjet tashkilotlari hozir o'tkazyapti masalan shanbalikda. Qolgan dalik ilgarigidek masalan boshqa tashkilotlar qolmagan-ku davlat tashkilotlari. Hozir faqat bog'cha, maktab va shu sog'liq tashkilotlari o'tiradi. Bo'l boshqa hech qaysi o'tmaydi. Na firma, na haligi hamma haligilar bu ketgan hech qaysi bo'la qolmaydi. Demak, mahalla jamg'armasi o'sha shanbaliklardan paydo bo'lar ekanda. Ha, boshqa joydan aligimiz yo'q bizda. Hozir 1 yil 2 marta shanbalik bo'ladi. Navruz arafasida va mustaqillik arafasida shanbalik bo'ladi. O'sha paytda tushgan pullardan bizlar ilgariga nisbatan bizga 30% 40% mablag' tushyapti. Bizga yerda shanbalikda vazirlik mahkamasining raisi bilan qaror bilan chiqadi, o'sha haligi shanbalik o'tkazishursa. Bu yerda aytilgan joy bor, masalan, ixtiyoriy ravishda o'tkazilsin degan joy bor-da. O'shani haligilar tashkilotlar ishlab olganda ixtiyoriy o'tsak o'tsamiz, bizda yo'q deydi-da, ko'pchilik o'tmaydi-da. Bu hozir mana shu haligi mablag'lar hisobidan bizlar bitta shunaqa bolaga biz yordam berdik. Biz oilaga, kamtarlangan oilaga yordam berdik. Agar imkon darajasi bo'lsa qani, biz hammasiga yordam berardik. Bizda haligi masala, bizga bog'liq joy masala bu. Mablag' yetishmagan zarda noilish bittasiga yordam bersak, ikkinchisiga yordam berolmaymiz. Albatta, endi qo'l bilan berganga qush to'ymas, qandaydir bir boshqacha mexanizm bo'lishi kerak shekilli-da. Bizda ham misol uchun qani endi bu hamma bersak, haligi so'rib kelgan iloji bo'lsa qaytarishga harakat qilamiz. Endi Kozim aka, bu eshitirishda mahalla jamg'armasi yordam bermayapti deb sizlarni tanqid qilishmas maqsad. Endi shunaqa mahalla yordam bermadi degan gap bo'luvdi, shuning uchun sizlardan ham so'rab qo'ydim-da. Mana siz ham o'zingizni pozitsiyangizga. Xo'p, mahalla yordam berib, xatlar chiqqan, bizlar ofitsialni xat bilan javob berganmiz u kishiga-da. Javob qoniqarli bo'lgan, borib, bizni mahalla raisi borib, u kishi bilan uchrashgan, joyda shu haligi qo'liga shu javob xatini bergan, tushuntirgan. Endi u kishilar endi tushunmasa nima qilay endi? Biz mahalla jamg'armasini chaqirib, u respublikada nechta jamoat tashkilotlari bor? Xayriya tashkilotlari bor. Bitta mahalla jamg'armasi emas. U Eshpolatni siz o'zingiz ham ko'rganmisiz? Ko'rganman. Sizning nazaringizda chindan ham o'shnaqa bir yordamga muhtojmi? Yordamga muhtoj. Endi u kishi ko'proq Toshkentda davolanishi bizga masalan bergan mablag'imizdan u bo'lmaydi-da. U katta mablag' kerak bo'ladi. Toshkentda, chet elda davolanish kerak-da. Kamida 2 million, 3 million mablag' kerak bo'ladi. Bizga taqsimoti keladi, 400,000, 500,000 mablag' keladi, u hech narsa bo'lmaydi. Aytganingizdek, u faqat pampersiga, valiziga, triosiyasiga yetadi. O'sha jiddiy murakkab jarrohlik operatsiyasi o'tkazish kerak-da. Juda murakkab jarrohlik operatsiyasi o'tkazish kerak. Buncha katta mablag' kerak bo'ladi. Bizga bormoqlar mablag' 400,000, 500,000 hech narsa bo'lmaydi. 400,000, 500,000 bir yillik mablag'ilami? Yo'q, shu bizga ajratiladi shunday bir kishiga beriladigan mablag', shu uni oshib berolmaymiz. Ha, bir kishiga bir yildami, bir oydami u 400 ming? Yo'q, bir martasiga beriladi. Bir kishiga, bir martasiga. Ha, bir martasiga. Har yili berolmaymiz bitta odamga. Ha, bir yilda o'sha 400 mingdan nechta kishiga sizlar berishingiz mumkin? Bir kishi kishiga berishimiz mumkin, unga oshib berolmaymiz biz. Ha, aytibam taqsimotda bitta ikkita kishi mablag' keladi, bitta kishiga yetadi. Ha, juda oz ekanda. Men aytdim-ku hozir bitta bolaga berdik hozir shu haligi bu yilda hisobidan ha bu yilda hisobidan bu yil hisobiga shu berdik bahorda tushgan shanbalikdan tushgan navruzda tushgan mablag' hisobiga shu bitta bolaga spiddan kasallangan bolaga mablag' berdik. Yo'q, og'ir ekan ahvolinglar. Ha, biz qo'limizdan kelgan shunday boshqa iloji yo'q-da. Aytibman, u kishi katta mablag' kerak. Homiylar topish kerak, homiylarda alaqish kerak, murojaat qilish kerak. Bizda xavf bo'lmasinlar ko'p, biz javobini berganmiz, imkoniyatimiz yo'q deb. Respublika mahalla jamg'armasining Guliston shahar bo'limi vakili jamiyat va qonun eshittirishi savollariga javob berdi. Sirdaryo viloyat nogiron bolalar va ularning ota-onalari uyushmasi Guliston shahar bo'limi raisi Husniddin Aliboyev jasorat medali sohibi Eshpolat Qoratoyev uchun yordam so'rar ekan,
mahalla jamg'armasi aytgan chet eldagi qimmatbaho jarrohlik amaliyotini nazarda tutayotgani yo'q. Eshpolat uchun pul, kundalik oziq-ovqat, zarur dori-darmon, yarasini bog'lash uchun doka hamda pampers uchun kerak. Eng kamida shular uchun kerak. Aziz tinglovchi, Eshpolat to'g'risidagi eshitirishimizni tinglab, ko'nglingizda unga yordam berish istagi paydo bo'lgan bo'lsa, Milliy bankning Guliston shahridagi shobasiga Karatayev Eshpolat Kukanovichga deb pul yuborishingiz mumkin. Jamiyat va qonunni eshitirishini tingladingiz, uni Sarvar Usmon tayini, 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 Sarvar